Men bir darveshman. Qalam oldim qo'limga nogoh. Kim tutqazdi bilmayman, hanuz shoirlikka da'vo qilmayman. Darvesh aytar ikki og'iz so'z. She'rlar yozdim, sevgini maqtab, gohida eslatdim, o'limni anglab, haqiqat izladim, faqat yashirin nomimni darvesh deb atab. Yunus Imro bo'lmasman balki, yolg'iz dunyo kezmasman balki, bir sandiq kitob ham yozganimcha yo'q, jismim darvesh bo'lsa-da, lekin ko'nglim to'q. Shams Tabriziyning bir gapi bordir. Shoir uchun qog'oz qalam misoli yordir. Qalbini oshkora etadi unga, tunlari uyqusiz ishqda bedordir. Darvesh shoir emas, darvesh oshiqdir. She'rlarni u emas, qalbi yozadir. Kechiring janonlar, kechiring, uzr, muhabbatim yagona Alloh uchundir. Haqiqiy sevgikan yuksak samoda, jamolin ko'rmoqlik uchun oshiqman. Mahbubim iroda etsa gar menga, hoziroq ketaman yolg'on dunyodan.